Кидай. Mana mol bob setkasi chiqqan natijasi. Juda ham ajoyib. Assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari va bizni doimiy kuzatib borayotgan aziz va qadrli obunachilarimiz. Mana bugun biz sizlarga may oyidan sizlarga mana syomka qilyapmiz. 18-mayda yog'ingarchilik bo'lgan. Yog'ingarchilik yaxshi bo'lyapti. Qo'ylarimizning ahvoli mana shu. 18-may kuni yomg'ir yoqqan. 18 may bo'ron boradagi. Xela vaziyat so'zay. 18 may. Бародаро, як реклама бренди дробилкаи Алтемур дар вилояти Суғд доставкаи ба тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон доставка доранд. Дар рӯи экран номерои соҳиби ҳамин дробилка ҳастай, занг занед, харидорӣ кунед. Маълумоти пуррара аз соҳиби ҳамин номеро мегиред. WhatsApp кор мекунад, дар ҳамин номеро WhatsApp хати занг занед ё голосовой партофта гап зада маълумотро пурра гирифта метавонед. Бо дробилкаҳошона доставка мекунану гарантия метиҳанд. Хонаатонда оварда истифода бурда гандум, мака ҷугорик сутара меброра, мака пояра меброра, алафи қоқу тару ҳама чиза меброра. Дар давоми видео ҳамаша тамошо мекунед. Худам аз ҳамин бренд заказ кардагим. Насиб боша ягон 5-6 рӯз пас, мумкин ягон ҳафта пас хонаи манда мебиёрад, оварда метиҳад, доставка мекунад. O'zim ham mana shu дробилкадан заказ qilganman. Mumkin 5-6 kun yo biron haftadan keyin uyimga olib kelib beradi. Yana video qilib tashlasam mumkin, sizlarga videosini YouTube orqali ko'rsatishim ham mumkin. Aniq ma'lumotni mana WhatsApplari bor, mana shu nomerlarda telefon qilib olishlaringiz mumkin. Tamomiy mana shu rayonlarga, Tojikistonga xohlagan joyingizga dostavka qilib beradi. Altemur brendi ostidagi дробилкаlar. Videomizni oxirigacha tomosha qiling. Ketdi. Mana natijasi. Assalomu alaykum. Altemur kanalini va zavodini aziz obunachilari, uzoq yaqindan kuzatayotgan akalar, ukalar, birodarlar, mana akamiz tojikistonlik yana bir akamizga olib keldik. Xudo xolasa mana aka. Mana shu, assalomu alaykum. O'zingiz manzilda bir nimani tanishtirib yuborasiz aka? Bizga endi mehmon. Biz Tojikistondan, biz Panj shahridan nimani zakaz qilib olib olib kelib berdi. Bizga ham ishlatib ko'rsatishni nasib qilsin. Alloh xohlasin, Sirojidinga uchun bedaftiriz. Mana yolg'on bo'lmasin, tut mahsuloti mana. Tut, mana tepadagi tutdan ekan. Ha, chiqarib ko'rsatib beramiz. Yoqsa bitta like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Altemur Tojikiston deb yozsalang, kanallarimiz kelib chiqadi. Xudo xolasa bundan buyog'iga videolarimiz davomiy qo'yib boramiz. Mana ko'rsatib beramiz obunachilarimizga. Ketdi ana. Mayda qordi mana. Mana natijasi. Beday. Hurmatli obunachilar, mana mol bob setkasi chiqqan natijasi. Juda ham ajoyib. Agar bu setka qo'yiladigan bo'lsa, bundan ham mayda qilib 2-3 chaynarli bo'ldi, juda ham maza. Sirojiddin aka, aql bo'ldimi aka? Hurmatli obunachilarimiz, mana akamizga uylardan olib kelib, ishlatib, ko'rsatib berdik. Ko'rishlaringizki, mana o'zlariga natijani. Kimgadir shunaqangi apparatlar yoki bundan boshqa mahsulotlar kerak bo'lsa, mana shu raqamlarga yoki ekranning pastidagi boshqa raqamga aloqaga chiqarasiz, Xudo xohlasa olib kelib beramiz. Mana Sirojiddin aka, yaxshi kunlarga ishlatinglar aka. Alloh barakasini bersin aka. Rahmat.